Assalomu alaykum vatandoshlar. Mana bugun Toshkent avtovokzalimizdan prima Astana Karaganda Balxash yo'nalishi bo'yicha spalniy avtobuslarimiz yo'lga chiqib ketmoqda. Kimga shunaqa komfort choyli spalniy avtobuslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol elektrondagi shartnomalarni to'lovini kelishlari mumkin. Avtobusimiz ichki sharoitlari kelgan bo'lsa, zaryadka qilishlari bor, kansanalarimiz bor, 70 kiloga yuklarni olib kelaverasizlar. Ortiqcha pul olinmaydi. Ekrandagi ishonchnomalar e'tiborli ma'lumotlar sizlarga so'raladi deyman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qaysidan kelyapsiz? Andijondan asakadan. Aka qanaqa komfortmi? Naqa sizlarga? Sharoit bor. Kasallar tutasiz. Kasallar ishlab turibdi. Odamlar yetarlicha bor. Yaxshi. Qanaqa ekan? Yaxshimi? Bayram. Sog'lig'ingiz bilan olaman. Primojetdan Toshkent o'tiryapti. Yaxshi. Odamlar yetarlicha. Kimga shunaqa komfort choyli avtobuslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol elektron choyli avtobuslar bilan kelishingiz mumkin.